Qaysi biri? Bitti zapsız ha. Ha. Ya bizda kasbdosh deymi? Ya, asa kasbdosh. Mana asl bo'lsaram 30 yillik milisa kasbdoshim. Mana qizil piyoz yaxshi, mana qizil piyoz ming dardga davo. Avvalambor assalomu alaykum aziz muxlislar. Bloger Rustam Ahmadboyman. Mana men blogerni komandirovkamdan Makirt qishlog'ini juma bozoriga kelgan ekanman. Bugun bayram. Xursandchilik, shodiyona. Mana do'stlarim ko'rib turibsizlar. Makirt qishlog'idan Dino Baloq qaysi edi? Dino Balon. Ha, Dino Balon. Balon qishlog'i bilan Makirt qishlog'i bilan Dino Balon qishlog'i hamkorlikda mana ko'rib turibsizlar. Almala keltirilgan, almala videoga olaman. Mana blogerni komandirovkam bilan kelgan ekanman Makirt qishlog'i juma bozori. Mana do'stlik shartnoma asosida keltirilgan. Mana qizil almala. Ana ming dardga davo kadrlar bor ekan, lavlagilar bor ekan. Kachka piyoz. Mana do'stlik shartnoma asosida keltirilgan. Mana Makirt qishlog'i bilan Dino Balon qishlog'i hamkorlikda keltirilgan. Mana nimadan almalar sotoringlar. Qizil almalaga gap yo'q, orientir yo'nalish. Mana to'g'ridan kelinadi. Mana juma bozorida o'ziga. Mana bu qulcha chiqdi. Mana tog'dan qidandi bu. Tog'dan. Bitta 2 dona qulcha tashlabtiring, 2 dona. Mana do'stlarim, mana qirim alma, bu ham yaxshi. Ha, kelin tomonga yormoqchimisizlar? Kiyov tomongami, kelin tomonga yormoqchimisizlar? Mana almalardan sotib olinglar. Bu kilosi nech pul ekan domla bu? 17 ming. Ha, nima? Bu qizil piyoz nech pulda? Qizil piyoz. Men olmoqchiman, sotamoqchiman, xarid qilmoqchiman. 5 ming. Ha, lavlagi. 5 ming. Ha, kachka piyozlar nech pul ekan? Kachka 5 ming, piyoz 2,5. Ha, mana narxi arzon ekan, kachkani ham, piyozni ham. Xullas, kadi nech pulda? Kadi olmoqchiman, kadi. 4 ming kilosi. Aha. Yana pul oling. Mana do'stlarim, shifo topayotsangiz, mana bunday kadrlardan iste'mol qilinglar, kadrlardan. Ha, do'stlarim, sizlar kelin tomongami, kuyov tomonga yormoqchi bo'lsanglar, mana domilla buvimizga buyurtma bersa tayyorlab berasizlarmi? Beramiz. Masalan, 2 tonna olmoqchiman, 2 tonna alma olmoqchiman. Bor. Necha kunga hal bo'ladi? Bir kunga. Ha, kilosi nech bo'ladi? 17 mingdan bo'lsa 7 mingdan 17 minggacha. Ha, men 2 tonna olmoqchiman. Bu qancha bo'ladi narxini kelishaydi narxi. Almaga qarab. Yo'q, kilosi 2 tonna olmoqchiman, domla bu 2 tonna. 14 million, 20 million shunday. Aytingchi domla bu, mana klik raqamimizga 15 million pul o'tkazsam tushadimi? 15 million. Men hech qanday qarz bo'lmayman. Men 15 million pul o'zingiz olasizda. Klikdan. Mana do'stlarim, mana juma bozoriga kelinglar, Makirt qishlog'ini juma bozoriga kelsangizlar, mana qizil almalar bor. Yana aytamanki, Makirt qishlog'i bilan Dino Balon qishlog'i hamkorlikda do'stlik shartnomada keltirilgan. Mana bunday qizil almalardan sotib olinglar. Almalaga gap yo'q. Shifobaxsh. Ha, kelin tomonga yuborsanglar ham bo'ladi. Kiyov tomonga yuborsanglar ham bo'ladi. Kelin tomonga, kiyov tomonga. Ha, do'stlarim. Mana sizlar tug'ilgan kun, banket, tadbir, maslahat osh, non sindirda xudo chaqib o'tkazmoqchi bo'lsanglar, mana bu kishi domilla buvimizga buyurtma bersangizlar, 2 tonnami, 10 tonnagacha tayyor bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ha, bu 10 tonna olmoqchiman. Qancha bo'ladi 10 tonnasi? 10 tonnasi. Ha, 7 million. 7 million. Aha, 14 million. Ha, 14 million. Ha, domilla bu. 17 million. Ha, 17 million klik raqamni saylasam tushadimi klik raqam? Tushadi. Ha, rahmat. Mana domilla buvimning aytishlaricha klik raqamlariga 17 million tayyorlasanglar, shu xullas tushar ekan. Mana Dino Balon qishlog'iga alma tayyorlab. Bu jamoa bormi domilla bu? Qanaqasi? Yo'q. Mana alma tayyorlab beruvchi jamoa tuzilganmi? Bor. Shu tayyorlab beradi. Ha. Ha, yo'q, 10 tonna desa 10 tonna.
100 tonnasi 100 tonna. Rahmat, ishlasizmi? Mana do'stlarim, kelinglar, mana juma bozoriga kelsangizlar. Mana Dino Balon qishlog'ini almalari bor, alma, kadi, lavlagi, piyoz, kachkalar bor. Mana shifobax. Qadim zamonda Ibn Sino bobomiz shu kadilar yordamida bemorlar bir og'ir bemorni olib kiradilar Ibn Sino bobolariga. Ibn Sino bobomiz shu kadini suv o'zini pishirib beradilar, suvini ichiradilar, ertalab turib qarasalarki, o'sha o'zar davolagan bemorlar yo'qmish. Hovliga chiqsalarki, angorni belayotganimiz. Keyin bilibdilarki, bo'ldi. Kadi ham yaxshi ekan, kadi ham shifobaxsh, yaxshi deb. Mayli, Dino Balon qishlog'idagi do'stlarga uzoq umr. Mana bu tilaymiz, buyurtma bersangizlar, alma deysizlarmi, kachishkami, kadimi tayyorlab berishamiz. Hisobinglar. Dino Balon qishlog'iga boringlar. Alma hamma nimalar bor, mahsulotlar bor tayyorlab beramiz. Hisobinglar. Dino Balon qishlog'iga to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Hisobinglar, bloger Stamp Ahmad. Hisobinglar.